Assalamualaikum. Bugünkü maruzamız kodok konstruksiyasını kuruş. Bugün körüp çıkadigan rejelerimiz kodok haqida tushuncha, burgulaş kurulmaları, kodoklarını burgulaş. Kodok degan söz nima? Kodok bu silindrik vertikal yoki qiyshaygan shakldagi tog' qazilmasi bo'lib, diametri uzunligidan bir necha barobar kichik bo'lgan mexanik uskunalar yordamida qurilgan inshoot hisoblanadi. Quduqni burg'ilash. Bu quduq tubida tog' jinslarini maxsus uskunalar burg'ilash uskunalari yordamida mexanik parchalash va ularni quduq ichidan yuqoriga olib chiqish jarayonidir. Burg'ilash quduqning konstruksiyasini yaratish, mahsulot qatlamini ochish va o'zlashtirish bilan yakunlanadi. Keyingi rejamizda burg'ilash qurilmasi. Burg'ilash qurilmasi nimalardan tashkil topgan? Burg'ilash qurilmasini bizlar ikki qismga bo'lib o'tadigan bo'lsak, masalan, quduq usti qurilmalari, quduq tubi qurilmalari. Quduq usti qurilmalariga birinchi minora, ikkinchisi kran blok, uchinchisi tal blok, to'rtinchisi ilgak, beshinchisi vertluk, oltinchisi rotor, yettinchisi shlanga, sakkizinchisi burg'ilash nasozi, to'qqizinchisi shlam ajratgich, o'ninchisi shig'ir, o'n birinchisi reduktor, o'n ikkinchisi yetakchi quvur. Endi quduq tubi jihozlariga quduq tubi uskunalari, quduq tubi quvuri, quduq tubi dolotasi, ya'ni burg'u. Bu yerda bizlarning quduq usti jihozlari nima vazifani atqaradi? Bu yerda mana tal sistemasi deb aytiladi. Bu ilgakdan boshlab bu tal blokkacha hammasi tal sistemasi deb aytiladi. Bu ko'tarib turish uchun xizmat qiladigan qurilmalar. Bu yerda vertluk, vertlugimiz bu yerda shu vertlukka kelib bizlarning shu shlangamiz ulanadi. Bu shlangamizga bu burg'ilash nasozi, ya'ni растворni bizdan burg'ilash eritmasini shu shlanga orqali siz vertluk, vertlukdan ichi bilan burg'ilash quvuriga haydaladi. Burg'ilash quvuriga haydalib, bu yerda shu dolotamizdan boshidan chiqib, shu yerda parchalangan tog' jinslarini yuqoriga olib chiqib beradi bizlarga. Parchalangan tog' jinslari, ya'ni bu shlam. Burg'ilash jarayoni quyidagi ishlardan iborat. Burg'ilash jarayoni qanday ishlardan iborat degan, bu yerda ko'rib chiqamiz. Quduqqa burg'ilash tizmasini tushirish, burg'ilash eritmasi haydalishi bilan bir vaqtda burg'uning ishlashi, burg'ilash eritmasi bilan yuvishdan maqsad tog' jinsi parchalarini yuqoriga olib chiqish, burg'uni sovutish, tog' jinslarini yuvish, qatlamga qarama-qarshi bosim paydo qilishdir. Quduq chuqurlashishi bilan burg'ilash tizmasini uzaytirib borish, burg'uni almashtirish uchun burg'ilash tizmasini ko'tarish, qo'shimcha ishlar bor, keyin burg'ilash eritmasi tayyorlash va boshqa ishlar bor. Keyin burg'ilash quvurlarini ko'tarish va tushirish, ko'tarib tushirish ishlari deb ataladi. Bu ishlarni bajarish vaqtida quduq yuvchi suyuqlik bilan to'la turishi shart. Eritmaning quduq tubiga beriladigan gidrostatik bosimi GTM'da ko'rsatilgan qatlam bosimidan baland bo'lishi shart. Bu GTM deganimiz nima? GTM deganimiz geologik texnik naryad. Bu yerda geologik bo'limi bo'ladi, texnik bo'limi bo'ladi. Shu GTM'ga qarab bizlarning har bir quduqimiz shu GTM bo'yicha qaziladi. Bu yerda burg'ilash jarayonini boshladik. Mana bizlarning burg'ilash tizmasi, ya'ni burg'ilash quvurlarimiz bor. Mana bu yerda mana burg'ilash dolotasi, ya'ni burg'u. Bu bizlarning tog' jinsimiz. Shu tog' jinsini bizlar burg'ilashimiz kerak. Bu yerda burg'ilashni boshlaydi. Mana bizlarda burg'ilash eritmasiz nasoslar yordamida quduqqa haydash, rotorni burg'ilash tizmasini aylantirish, burg'ilash eritmasi bilan tog' jinsi parchalarining chiqishi, quduqqa burg'ilash tizmasini tushirish, burg'ilash eritmasi haydalishi bilan bir vaqtda burg'uning ishlashi, dolotaga burg'ilash tizmasining og'irligi hisobiga kuch berish, quduq chuqurlashishi bilan burg'ilash tizmasini uzaytirib boriladi. Bu yerda burg'uni almashtirish uchun burg'ilash tizmasini ko'tariladi.
bu yerda burg'uni ishlash vaqti tugadi. Ishlash vaqti tugagandan keyin bu hamma burg'ulash tizmalari ko'tarilib, burg'uni almashtiramiz. Bu yerda mana burg'ulash burg'uni almashtirish jarayoni. Yangi burg'u qo'yamiz. Yana burg'ulash almashtirish va burg'ulash tizmasini tushirish. Keyin burg'ulashni davom ettirish, burg'ulashni davom ettiramiz. Bizlar hozir bu yerda quduq konstruksiyasini tuzishni boshladi. Hozir bu berilgan reja bo'yicha quduğumuz burg'ulanadi. Quduğumuz burg'ulab boshda bu yerda hozir birinchi bizlar yo'naltiruvchi kolonnani tushirish uchun burg'ulash ishlarini olib boryapmiz. Hozir u konstruksiyani tuzish boshladik. Mana birinchi yo'naltiruvchi kolonnani tushirish uchun bizlar burg'ulash tizmasini tushirish uchun bizlar bu yerda belgilangan reja bo'yicha qazib o'tdik. Himoya tizmasi tushirish uchun kerakli bo'lgan loyiha chuqurligi burg'ulab o'rilgandan keyin to'liqta burg'ulash tizmasi bilan birgalikda ko'tarib olinadi. Quduqda geodezik ishlari o'tkazilib, himoya tizmasi tushirishga tayyorgarlik ko'riladi. Bu yerda himoya tizmasini tushirishdan oldin mustahkamlovchi materiallar va sementlash texnikalari tayyorlanadi. Himoya tizmasi to'liq komplekt qilingandan so'ng uni tushirishga tayyorgarlik ko'riladi. Himoya tizmasini tushirish boshlanadi. Himoya tizmasi to'liq tushirib bo'lingandan so'ng sementlash tayyorgarlik ko'riladi. Quduqqa haydaladigan sement miqdori va sifati, sementlash agregatlari qayta tekshirilib ko'riladi. Himoya tizmasi ichiga pastki haydovchi tixim o'rnatilib, sement qarishmasi agregatlari yordamida quvur ichidagi quduqqa haydash boshlanadi. Quduq ichidagi burg'ulash yetmasi himoya quvurlarining ortki qismidan chiqa boshlaydi. Himoya tizmasi ichiga zarur bo'lgan sement miqdori haydab bo'lingandan so'ng yuqorida haydovchi tixim o'rnatilib, burg'ulash yetmasi haydash boshlanadi. Quduq ichidagi burg'ulash yetmasi ichi himoya quvurlari ortki qismidan chiqishi davom etadi. Burg'ulash yetmasini himoya quvurlari ichiga haydash natijasida pastki haydovchi tixim stop kaltsoga o'tiradi. Pastki haydovchi tixim stop kaltsoga o'tirgandan so'ng klapan ochilib, sement qarishmasi himoya quvurlari ortki qismidan yuqoriga ko'tarila boshlaydi. Bu yerda ko'tarila boshlaydi. Yuqoridan burg'ulash yetmasini haydash davom etadi. Burg'ulash yetmasi bilan yuqoriga haydovchi tixim bosish natijasida himoya quvurlari ortidan sement qarishmasi yuqoriga chiqadi. Yuqoriga haydovchi tixim esa borib pastki haydovchi tixim ustiga o'tiradi. Yuqoridagi haydovchi agregat manometrida bosim ko'tariladi. Agregatlar to'xtatiladi. Sementlash boshchasi va agregatlar demontaj qilinadi. Himoya tizmasi tizma boshchasi mahkamlangan holda quduq tubiga tushiriladi. Quduqda sement qarishmasi qatishi kutiladi. Quduqda sement qarishmasi qatgandan so'ng himoya quvurlari bosim ostida sinab ko'riladi, ya'ni quvurlar germetikligi aniqlanadi. Burg'ulash tizmasi butlanadi, ya'ni burg'u tizmasi quvur quyu komponovkasi yig'iladi. Burg'ulash tizmasini quduqqa tushirish boshlanadi. Yana burg'ulash tizmasi quduqqa tushirish boshlanadi. Burg'ulash yetmasi sirkulyatsiyasi yo'lga qo'yiladi. Sementlash tiximlari, klapanlari va quduq tubidagi sement qatishmasi burg'ulab o'tiladi. Mana bu bizning pastki tixim bilan ustki tiximimiz plastmassa rezina bo'lganligi sababli bu burg'ulab o'tib ketaveradi. Tog' jinslarini burg'ulash to'liq yo'lga qo'yiladi. Pashalangan tog' jinslari burg'ulash yetmasi yordamida yuqoriga olib chiqiladi. Keyingi himoya tizmasi uchun loyihadagi chuqurlikkacha burg'ulanadi. Biz hozir bu yerda birinchi yo'naltiruvchi kolonna, ya'ni bizning konstruksiyamizning birinchi kolonnasini tushirib bo'ldik. Keyingi kolonnani tushirish uchun yana burg'ulash ishlari davom etadi. Burg'ulash ishlarini olib boramiz. Yana belgilangan loyiha bo'yicha loyihagacha qaziladi chuqurlik, loyiha bo'yicha belgilangan chuqurlik qaziladi. Keyingi himoya tizmasini tushirish uchun kerak bo'lgan loyiha chuqurligi burg'ulab o'tilgandan keyin
Doluta burgulash tizmasi bilan birgalikda ko'tarib olinadi. Quduqda geofizik ishlar o'tkazilib, himoya tizmasi tushirishga tayyorgarlik ko'riladi. Keyingi himoya tizmasini tushirishdan oldin mustahkamlovchi materiallar va sementlash texnikalari tayyorlanadi. Himoya tizmasi to'liq komplekt qilinganidan so'ng uni tushirishga tayyorgarlik ko'riladi. Himoya tizmasini tushirish boshlanadi. Himoya tizmasi to'liq tushirib bo'lingandan so'ng sementlashga tayyorgarlik ko'riladi. Quduqqa haydaladigan sement miqdori va sifati sementlash agregatlari qayta tekshirib ko'riladi. Himoya tizmasi ichiga pastga haydovchi tiqin o'rnatilib, sement qarishmas agregatlar yordamida quvur ichidan quduqqa haydash boshlanadi. Quduq ichidagi burg'ulash eritmasi himoya quvurlarining orqa qismidan chiqa boshlaydi. Bu yerda mana sementlash agregati ko'rsatilgan. Bu yerda 700 markali, mana bu yerda sementlash agregati 320lik ko'rsatilgan. Bu yerda sement haydash bloki, blok manifold ko'rsatilgan. Sement haydash bloki, blok manifold. Quduqni sementlash kislotali ishlov berish qatlamni gidravlik yoshda quduq usti bilan ostida nasos qurilmasini o'lchash, ulash uchun mo'ljallangan bizda bu yerda sementlashni nazorat qilish stansiyasi ko'rsatilgan. Bu quduqlarni sementlash uskunalarini ulash sxemasi. Bizlar quduqlarni sementlash uskunalarini ulash sxemasi ko'rsatilgan bu yerda. Birinchi bu yerda mana bizga ko'rsatilgan quduq ko'rsatilgan. Bu yerda mana ko'rsatilgan bosuvchi suyuqlik haydovchi agregat. Keyingisi mana bu yerda ko'rsatilgan bizlarga sementlashni nazorat qilish stansiyasi. Bu blok manifold. Bu sementlash agregatlari bu. Bu sementlash sementni eritmamizni, sement eritmamizni o'zlariga aralash sement eritmamizni tayyorlab beradigan semistetil, ya'ni semistetil bu sementlash agregati bilan yonida turadi, so'ng tayyorlangan sementlash eritmasini bizlar hammasini bir vaqtning o'zida shu blok manifoldga haydab, blok manifold orqali o'tib, shu quduqqa haydaladi. Bu yerda ikkinchisi himoya tizmasi ichiga zarur bo'lgan sement miqdori haydab bo'lingandan so'ng yuqorida haydovchi tiqin o'rnatilib, burg'ulash eritmasi haydash boshlanadi. Quduq ichidagi burg'ulash eritmasi esa himoya quvurlari orqa qismidan chiqishi davom etadi. Burg'ulash eritmasini himoya quvurlari ichiga haydash natijasida pastki haydovchi tiqin stop kaltsuga o'tiradi. Pastki haydovchi tiqin stop kaltsuga o'tirgandan so'ng klapan ochilib, sement qarishmasi himoya quvurlari orqa qismidan yuqoriga ko'tarila boshlaydi. Yuqoridan burg'ulash eritmasini haydash davom etadi. Burg'ulash eritmasi bilan yuqoriga haydovchi tiqin bosish natijasida himoya quvurlari ortidan sement qarishmasi yuqoriga chiqadi. Yuqoriga haydovchi tiqin esa borib pastki haydovchi tiqin ustiga o'tiradi. Yuqoridagi haydovchi agregatlar manometrda bosim ko'tariladi, agregatlar to'xtatiladi. Sementlash boshchasi va agregatlar demontaj qilinadi. Himoya tizmasi tizma boshchasi mahkamlangan holda quduq tubiga tushiriladi. Quduqda sement qarishmasi qotishi kutiladi. Quduqda sement qarishmasi qotgandan so'ng himoya quvurlari bosim ostida sinab ko'riladi, ya'ni quvurlar germetikligi aniqlanadi. Burg'ulash tizmasi butlanadi, ya'ni burg'ulash tizmasi quvur quyu komponovkasi yig'iladi. Burg'ulash tizmasini quduqqa tushirish boshlanadi. Bu yerda hozir bizlar konduktor, ya'ni quduq konstruksiyasining ikkinchi kolonnasini tushirdik. Bizlar quduq konstruksiyasini yaratib boryapmiz. Keyingisi hozir bizlar tex kolon, ya'ni texnik kolonnamizni tushiramiz bu yerda. Burg'ulash eritmasi sirkulyatsiyasi yo'lga qo'yiladi. Sementlash tiqinlari, klapanlari va quduq tubidagi sement qatishmasi burg'ulab o'tiladi. Bizlar yana burg'ulash ishlarini davom ettik. Hozir tex kolon tushiradigan chuqurligimizni loyiha bo'yicha yana bizlar burg'ulab o'tamiz. Tog' jinslarini burg'ulash to'liq yo'lga qo'yiladi. Parchalangan tog' jinslari burg'ulash eritmasi yordamida yuqoriga olib chiqiladi. Keyingi himoya tizmasi uchun loyihadagi chuqurlikkacha burg'ulanadi. Bizlar hozir hamma loyihada ko'rsatilgan chuqurliklarning hammasini qazib o'tdik. Bu yerda bizlar
quduq konstruksiyasini yaratdik. Bu yerda bizlar birinchi tushundik, mana quduq konstruksiyasini yaratishda yo'naltiruvchi quvur, ya'ni berilgan loyiha bo'yicha qazib o'tdik, yo'naltiruvchi quvurni tushirdik, mustahkamladik. Keyingisi konduktorni, konduktor birikmasini tushirish uchun bizlar berilgan loyiha bo'yicha chuqurligini qazib o'tdik, konduktorimizni tushirdik, keyin yana mustahkamladik. Buning ichidan keyin texnik kolon, texnik kolonni tushirish uchun bizlar berilgan loyiha bo'yicha chuqurligini qazib o'tdik, texnik kolonnani tushirdik, keyin buni ham sementlab mustahkamladik. Oxirgisi mana bizlarning eksploatatsionniy kolon, ya'ni ishlatish kolonnasi. Ishlatish kolonnasini tushirish uchun bizlarga berilgan loyiha bo'yicha berilgan chuqurlikni qazib o'tdik, keyin ishlatish kolonnasini tushirdik, buni ham sementlab mustahkamladik. Bizlarning bugungi mavzuyimiz shu quduq konstruksiyasini yaratish edi, quduq konstruksiyasi. Quduq konstruksiyasi deganimiz bizani mana shu quduq konstruksiyasini yaratib bo'ldik. Shu bilan bugungi mavzuimiz tugadi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.